Men shef-povar Yasminman. Bugun zo'r tort pishiramiz. Faqat bizga kerak bo'ladi oyim va kalbuzing. Qani kalbasa? Oge, qaravoring yordaming kerak. Labey qizim, chaqirdingizmi meni? Menda zo'r ideya bor. To'rtchi bugun go'shtlisini qilamiz. Vau, lekin-chi, men umrimda hali unaqasini yemaganman. Umringizda endiysiz. Bo'pti, boshladikmi? Endi rosmes. Ha. Endi Ro'z maktab. Men kulmayman, yig'lamayman, qara. Uf, charchab ketdim. Mashinani olib kesamiz-da. Kalbasani men kesam. O'zingiz ham yeyvor. Menga mumkin, men shefman. Siz ruxsat bersangiz. Nega qo'lda tushlaydi? Faqat buni kesavermaydi, har xildan kesadi. Buni bekaydi. Bu tandir go'shti ekan. Men eng yaxshi ko'rganim. Shunga kirib qoldi. Ain't got no shoes. Aka, mana sizga g'alaba. Bunchalik tortimiz tayyor bo'ldi, uray. Mamajon, tez-tez tayyorlab bering, men yeyishim kerak. Voy qiz, pomadam bu. Mana qizim. Sizlarga ham shunaqa tort kerak bo'lsa, rosmesdan olinglar.